O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev joylarda ijtimoiy-iqtisodiy islohotlarning borishi, amalga oshirilayotgan bunyodkorlik ishlari, avval berilgan topshiriqlarning ijrosi, yaqin istiqbolga mo'ljallangan rejalar bilan tanishish va xalq bilan muloqot qilish maqsadida Samarqand viloyatiga tashrif buyurdi. Tarix qatidagi javohirlar manzili ko'hna Samarqand. Ajdodlari ming yillikka daxldor qadim zamin. Bugun qiyofasi va mohiyati tubdan o'zgarib borayotgan zamonaviy kent har kuni u yoki bu sohada yangiliklarga, xayrli tashabbuslarga guvoh bo'lmoqda. Muhimi, ushbu sa'y-harakatlar odamlarning turmush tarzida ham namoyon bo'lyapti. Boshqa hududlar qatori Samarqandni yanada taraqqiy ettirish, ijtimoiy-iqtisodiy jihatdan rivojlantirish davlatimiz rahbarining doimiy e'tiborida. Prezidentimiz viloyatga qilgan bu safarga tashrifida ana shu o'zgarishlarni ko'zdan kechirish, istiqbolli rejalar bilan tanishishni maqsad qilgan. Mamlakatimiz rahbari dastlab Samarqand xalqaro aeroportini tubdan o'zgartirish, mehmonlar, xususan sayyohlarga yanada qulaylik yaratishni ko'zda tutuvchi loyiha bilan tanishdi. Bu aeroportni sig'imi, bu aeroportni kelajagi hozirgi zamonga mos Samarqand turizm xabiga aylantirish uchun mana bu yil biz Samarqandda birinchi marta turizm bo'yicha konferensiya o'tkazdik. Shuncha shartnomalar qo'l qo'ydik. Shuning uchun bu shartnomalar kelgusi yil amalda bajarish uchun yakka yagona yo'limiz aeroport. Aeroport bizni darvozamiz. Dunyoni agar qaysi davlatga borib biz O'zbekistonni qaramni qilmoqchi bo'lsak, Samarqandsiz bir odam tasavvur qilolmaydi O'zbekistonni. Buyuk Ipak yo'lidagi agar shaharlarni tarixini ko'tarsak, Samarqandda bunday tarix yo'q, lekin ming afsus, shu tarixga munosib yo'l infrastrukturamiz yo'q. Albatta, poyezdni qilganmiz tez yurar, lekin aeroportsiz bu turizmni rivojlantirib bo'lmaydi. Ma'lum qilinishicha, aeroport majmuasi yangi qiyofaga kiradi, ya'ni bu yerda yana bir terminal quriladi. Uchish-qo'nish yo'lagi rekonstruksiya qilinib, samolyotlar turargohi kengaytiriladi. Loyiha doirasida yangi 600 nafar odamga xizmat qiluvchi terminal qurilishi, samolyot uchib-qo'nish yo'lagini qaytadan qurish, 22 samolyot sig'imiga ega bo'lgan peronini qayta qurish loyihalari ko'rsatib o'tildi. Ushbu loyihani zarurati bugungi kunda Samarqand shahrimizga butun dunyodan kirib kelayotgan turistik oqimini o'sib borishi, aeroportimiz xalqaro standartlariga, xalqaro toifasiga ega bo'ladigan aeroportlar qatoriga qo'shilishini inobatga olib, Rossiya Federatsiyasining Novoport kompaniyasi bilan bugungi kunda konsessiya uslubida boshqarish doirasida ishlar olib borilmoqda. Davlatimiz rahbari tomonidan loyihani tezlashtirish, ayniqsa qurilish jarayonida sifatiga ahamiyat berish hamda arxitekturaviy ko'rinishiga ahamiyat berish bo'yicha aniq topshiriqlar berildi. Prezidentimiz taklif etilayotgan loyihaga e'tibor qaratar ekan, uning har bir jihati yuzasidan tavsiyalarini berdi. Ta'kidlandiki, Samarqand mintaqada alohida ahamiyatga ega shahar bo'lib, uning mahobati, qadim tarixi dunyo xalqlarini doimo o'ziga rom etib kelgan. Agar masalaga shu tomondan yondashilsa, bu yerdagi har bir jihat tarixni yodga solish lozim. Prezidentimiz sayyohlarga qulaylik yaratish, servis va xizmat ko'rsatishda xalqaro andozalardan foydalanish, umuman olganda aeroport dizaynini takomillashtirishda tarix, milliylik va zamonaviylikni uyg'unlashtirish bo'yicha fikrlarini bildirdi. Albatta, har qanday mamlakatning yuzi, imiji avvalo uning ostonasida namoyon bo'ladi. 2018 yilning birinchi yarmida Samarqand xalqaro aeroporti 75 ming nafar yo'lovchiga xizmat qilgan bo'lsa, bu ko'rsatkich joriy yilning xuddi shu davrida 105 ming nafardan ortdi. Ko'rish mumkinki, javohir kent dunyo xalqlarining bu yerga kelishga bo'lgan ishtiyoqini oshirmoqda. Aeroportni xalqaro standartlar asosida rivojlantirish mamlakat iqtisodiyoti uchun juda muhim, dedi davlatimiz rahbari. Aksariyat davlatlar xalqlari yurtimizni ko'hna Samarqand orqali tasavvur qiladi. Bordi-yu, O'zbekistonni tarannum etmoqchi bo'lsak, tabiiyki, ushbu ko'hna shaharni yodga solish yetarli. Shu jihatdan ham Samarqand xalqaro aeroportini turizm xabiga aylantirish kerak. To'g'ri, bugunga qadar ushbu ko'hna kentga qatnovlar Afrosiyob poyezdlarida amalga oshirilmoqda, ammo xalqaro transport tizimida imkoniyatlar to'liq yo'lga qo'yilmagan. Haqiqat shuki, Buyuk Ipak yo'lini birlashtirgan shaharlar orasida Samarqandchalik qadimiy tarixga ega manzil yo'q. Ming afsuski, shunga mos infratuzilma yaratilmadi. Prezidentimiz o'z fikrida davom etar ekan, aeroportning bugungi imkoniyatlari talab darajasida emasligini, uning sig'imini kengaytirish, kamida 20 dan ortiq samolyotga xizmat ko'rsata oladigan zamonaviy infratuzilmani tashkil etish va bu ishlarni 1,5 yildan kechiktirmaslik yuzasidan mutasaddilarga topshiriqlar berdi.
Bugun Sharq gavhari, yer yuzining sayqali deb ta'riflanadigan Samarqand shahrini sayr qilish kishiga unutilmas taassurotlar hadya etadi. Uning muqaddas qadamjolari, aziz avliyolar mangu qo'nim topgan manzillarini ziyorat qilish qalbga hikmat ulashsa, to'kin bozorlari, afsonaviy noni, Sohibqiron Amir Temur asos solgan bog'lari, saraton avjida ham tanaga rohat baxsh etuvchi nasimi kishiga zavq ulashadi. Shu jihatdan qaraganda Samarqand xalqaro aeroportida zamonaviy boshqaruvni joriy qilishni davrning o'zi taqozo etmoqda. Prezidentimiz bu aeroport Samarqandning nufuziga munosib salobatli, sayyohlik salohiyatiga yarasha keng imkoniyatlarga ega bo'lish kerakligini ta'kidladi. Majmuani rekonstruksiya qilish vaqtida poyezd va avtobuslar qatnovini ko'paytirish, aholi va turistlarga muqobil sharoitlar yaratish bo'yicha ko'rsatmalar berdi. Shundan so'ng davlatimiz rahbari Hazrat Xizr majmuasi yonidagi birinchi prezidentimiz mangu qo'nim topgan maqbarani ham ziyorat qildi. Buyuk davlat va siyosat arbobining qabriga gul qo'yib, uning xotirasiga hurmat bajo keltirdi. Taomilga ko'ra Qur'on tilovat qilindi va ezgu duolar aytildi. Bismillahirrohmanirrohim. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. Prezidentimiz shu yerda nuroniylar, ulamolar bilan suhbatlashdi. Islom Karimovning xalqimiz, davlatimiz manfaati yo'lidagi xizmatlari, insoniy fazilatlari yodga olindi. Davlatimiz rahbari maqbara yonidagi qabristonga kirib, bu yerdagi marhumlar mangu qo'nim topgan makonlarni obod qilish bo'yicha o'z ko'rsatmalarini aytdi. Bu yerga ko'plab ziyoratchilar tashrif buyuradi, dedi davlatimiz rahbari. Samarqand buyuk ajdodlarimizning manzil makoni. Ana shu jihatlar bilan ham qadim shahar har bir mehmonning e'tiborini tortadi. Bunda esa ularga qulay sharoit yaratish muhim ahamiyatga ega. Bu buyuk joy. Har yili bu yerda qurilishdan ko'ra ekkan daraxtlarimizga odam lol qolsin. Kelgan odam daraxt bilan, guldan va bu yerdagi mana shu manzaradan o'ziga bir kuch, qudrat va madaniyat olib ketish kerakda. Qandaydir taskinlik bu yerga kelib o'tirgan odam bir o'ziga bir kuch olish kerakda. Mamlakatimiz rahbari yodgorlik majmuasini saqlash, obod qilish bo'yicha tavsiyalar berar ekan, bu yerda muattar gulu rayhon islari taralib turishi, maqbara ziyoratiga kelgan har qanday inson ana shunday sof tuyg'ularni qalban his etish lozimligini alohida ta'kidladi. Samarali mehnat yuqori hosil garovi. Bugungi kunda mamlakat iqtisodiyotining muhim bo'g'inlaridan biri sanalgan dehqon va fermer xo'jaliklarining bosh maqsadi kam xarajat qilib yuqori daromad olishdir. Samarqandlik fermerlar ham hududning har bir qarich yerdan unumli foydalanib kelmoqda. Viloyatda joriy yilda 6203 ta fermer xo'jaliklarining 152930 gektar yeriga qalla ekilgan. Shuning 103930 gektari suvli, 49000 gektari lalmi maydonlarni tashkil qiladi. G'alladan 363464 tonna yuqori hosil olinib, ko'zlangan maqsadga erishildi. Qarib 50000 tonna ortiqcha g'alla davlatga topshirildi. Pirovardida reja 104.2% ga bajarilib, 764 milliard 300 million so'm daromad olindi. Viloyat bo'yicha jami 75580 gektarga qo'zi urug'i qadalgan bo'lsa, shuning 68161 gektari fermerlar ulushiga to'g'ri keladi. 7419 gektari esa klasterlarning yerlariga ekilgan. Paxta hosil uchun jami 793 milliard 67 million xarajat qilish rejalashtirilgan. Natijada 925 milliard 890 million so'm daromad, 132 milliard 823 million so'm sof foyda olish kutilmoqda. Bir so'z bilan aytganda, viloyatda g'alladan o'tgan yilga qaraganda 2 barobar ko'p hosil olingan bo'lsa, paxtadan esa 1.5 barobar yuqori hosil olish ko'zda tutilgan. Bunday natijalarga erishishda ko'p maydonlarda joriy qilingan tomchilatib sug'orish texnologiyasidan foydalanish yaxshi samara bermoqda. Oqdaryo tumanidagi Pure Milk Oqdaryo fermer xo'jalik rahbari faoliyatida qo'llagani uchun mazkur texnologiyaning afzalligiga yuqori baho berdi. Davlatimiz rahbarining viloyatga tashrifi davomidagi keyingi manzili ushbu fermer xo'jaligining paxta dalasi bo'ldi. Prezidentimiz xo'jalikning paxta maydonidagi hosili bilan tanishdi. Fermer xo'jaligining 634 gektar maydoniga tomchilatib sug'orish texnologiyasi asosida paxta ekilgan. Bu yerdagi maydonlardagi bir tup qo'zada 3-4 dona ko'sak, 10 donagacha gul, 10-12 dona shona mavjud. Mamlakatimiz prezidenti har bir tup g'o'za hosilini sinchkovlik bilan ko'zdan kechirdi. Tomchilatib sug'orishning afzalliklari e'tirof etildi. Tomchilatib sug'orish rejasi bizga juda qulay yoqdi. Biltir shu Ishtixon tumanida ko'rib kelib, mana bu yil o'zimizda tajriba qilib ekdik. Buni qulaylik taraflari suv ancha tejaladi. Texnika bilan ishlov berish ishlari oldingiga qaraganda ancha kamayib. Oldinlari ekkan paxtamizdan texnikamiz 10-12 marotaba ishlov bergan bo'lsak, hozirgi bu tomchilatib sug'orishda texnikamiz
2-3 marta ishlov berilib, texnika xarajatlari ancha tejalyapti. Yoqilg'i xarajatlari ham xuddi shunday. Mahalliy o'g'itlash ishlari ham oldin gektariga 400 kilo, 500 kilodan berilgan bo'lsa, hozir bizda bu sharoitda tomchilatib sug'orish sharoitida 230-250 kilogram ketyapti. Natijada shuncha o'g'it iqtisod qilyapmiz. Bundan tashqari oldinlari har bir gektardan 20-25 sentner hosil olgan bo'lsak, hozir tomchilatib sug'orish natijasida paxtamizdan har bir gektaridan 40-45 sentner hosil olishni rejalashtirganmiz. Tomchilatib sug'orishning afzallik taraflari shundaki, yuqori hosildorlik olish maqsadida qilingan bo'lib, hurmatli prezidentimizning qarorlari bilan bizga har bir gektariga 8 milliondan dotatsiya ajratilgani biz fermerlarga juda katta yordam bo'ldi. Biz fermerlarga berilgan bu imkoniyat va yengilliklarni yuqori hosil olib o'z mehnatimiz bilan oqlaymiz. Fermer xo'jaligi rahbari paxta dalalaridan 2853 tonna hosil olib, 1 milliard so'm sof daromad olishni rejalashtirgan. Davlatimiz rahbari mutasaddilarga ushbu samarali texnologiyani viloyatning boshqa suvsiz cho'l hududlarida ham keng joriy qilish, sug'orish madaniyatini oshirish orqali kelgusi yil paxtadan 70 sentnergacha hosil olish vazifasini qo'ydi. Eng katta narsa tomchilatib ekish usulini mana fermer degani dehqon yerdagi odam tushunyaptimi yo'qmi? Suv bundan ko'p bo'lmaydi endi. Har yil kamayadi. Daromad kerak sizlar. Shu klasterda baribir tajribasini hamma yerda o'tkazish kerak. Klasterda ham g'allani ham ularga bersa bo'ldi-ku, ular 40 sentini davlatga bersin, 60ini o'ziga olsin. Paranda bu qism, chorvo qism, baliq qism g'allasini qayta ishlab qorib, un qilib sotsin-da, kepagidan chorvosini rivojlantir. Men o'zbek tadbirkorni, o'zbek fermerni boy qilmoqchiman. Paxta dalasidagi muloqotlar davomida prezidentimiz qator tumanlardagi g'alla maydonlariga 3-4 barobar yuqori hosil oladigan ekinlar ekishni ko'paytirish orqali daromadni oshirish, ushbu tumanlarda yetishtiriladigan g'allani boshqa tumanlarga ekish zarurligini ta'kidladi. Bugungi kunda klaster tizimi o'zini oqlagan tajribalardan sanaladi. Prezidentimiz viloyatda klasterlar faoliyatini yanada rivojlantirish, g'allachilikda ham ushbu tizimni qo'llab, Samarqand tajribasi sifatida paxta va g'allachilikda tomchilatib sug'orishni joriy qilish bo'yicha mutasaddilarga aniq topshiriqlar berdi. Bugun Samarqand viloyatimizda muhtaram prezidentimizning kelib, bizlar bilan uchrashuvi, yaxshi maslahatlar, nasihatlar bergani, o'zi paxta maydoniga kirib, ko'rib, ko'p bir yaxshi nasihatlar qilib, yaxshi tajribalardan aytib berganligi bizga juda katta ruh bag'ishladi. Endi albatta paxtamiz bu yil sal kechkiroq bo'lganligi hisob qilib turib, viloyatimiz bo'yicha hozir 50 kunlik zarbdor mehnat turi e'lon qilindi. Majburiyat uchun qabul qildik. Ana shu 50 kunda agar yaxshi ishlab olib borsak, albatta paxtani ham yetkazib olamiz. Bu yil mana esingizda bo'lsa, Navruz kuni muhtaram prezidentimiz muz o'yingohini ochishida bitta yaxshi niyat qilganda, u bir og'aynilar, bu yil mana Navruz kuni yomg'ir yog'yapti. Bu degan so'z baraka degan so'z. Bu yil barakali yil bo'ladi degandi. Aytganlaridek pilla ham yaxshi bo'ldi. Aytganlaridek g'alla ham cheksiz misli ko'rilmagan darajada yaxshi bo'ldi. Paxtamizdan mana tushsonlar bor, sal kechiligini ham yetkazib qo'yamiz. O'sha 50 kunda zarbdor kunda qattiq ishlab bular ham yaxshi bo'ladi. Endi xavosdagi joyning fermerlari shunchalik kirishib, biz shuncha yuqori hosil olamiz deb turib shiddat bilan gapiryapti-da. Biz Samarqandlar ulardan ham ziyodroq harakat qilamiz. Bizda Samarqandning yeri yaxshi, suvi yaxshi. Albatta shu paxtani yakuni bilan biz viloyatimiz bo'yicha 45-50 sentrdan hosil olish imkonimiz bor. Davlatimiz rahbari shundan so'ng shu yerning o'zida viloyat fermerlari bilan ham uchrashib, ular bilan samimiy suhbatda bo'ldi. Muloqotlarda bugungi kunda qishloq xo'jaligidagi o'zgarishlar, yangiliklar, paxta va g'alladan olinadigan daromadni keskin oshirish bilan bog'liq masalalar xususida o'zaro fikr almashildi. Nasib bo'lsa paxtadan 50 sentni olamiz. Bug'da ham 150 prosentga bajardi. Pilla ham bajarildi. Hammasi ikkinchi ekinlar ham ekib bo'lindi. Albatta mana shu mehnatimizga shu Xudo ham aytganki, sendan harakat mendan bariga. Men 47 yil ishlagan bo'lsam, biron marta o'xshab bahona izlaganim yo'q. Hamma 45-50 sentlardan hech qachon kamaganim yo'q. Xudo mana issiqlikni ham berdi, yomg'ir bo'lsa ham, ob-havo qanday kelishidan qat'i nazar hech qachon bahona izlamagan. Mamlakatimiz rahbari bilan uchrashuvda asosan viloyatdagi yoshi ulug' tajribali fermerlar ishtirok etdi. Shundan kelib chiqib, ilmiy asoslangan holda mehnat qilish zarur dedi prezidentimiz. O'zaro fikr almashuvlarda fermerlar yaratilayotgan sharoit va yengilliklardan minnatdor ekanligini e'tirof etdi.
Aholi uchun eng avvalo nima kerak? Uzog'i yaqin, og'iri yengil. Qisqacha aytganda munosib sharoit zarur. Shu bois ham davlatimiz rahbari o'zining har bir fikrida odamlar bilan ko'proq muloqotda bo'lish, ularning dardu tashvishlari, orzu-niyatlarini yaqindan bilish, bu borada har bir hududda mavjud imkoniyatlardan to'laqonli foydalanishdek izgu g'oya va maqsadlarni ilgari suradi. Xo'sh, prezidentimizning Samarqand viloyatiga bu galgi tashrifidan maqsad nima? Eng avvalo, aholining bugungi talabini o'rganish, ular uchun munosib turmush sharoiti yaratish. Qayd etildiki, taqdim etilayotgan har bir loyiha zamirida aynan mana shu jihat bosh omil bo'lmoqi zarur. Samarqand turist markazi. Davlatimiz rahbari dastlab majmua bunyod etilishi uchun belgilangan hudud, shahar yaqinidagi kanal atrofini ko'zdan kechirdi. 2215 metrlik suv inshootining ikki yoni bo'ylab qurilajak markaz prezidentimiz aytganlaridek yuqori infratuzilmaga ega bo'lmoq lozim. Loyiha ustida puxta ishlash, har bir jihatga alohida e'tibor qaratish kerakligi ta'kidlandi. Avvalo qurilish sifati, isitish va sovutish tizimi, suv ta'minoti, markazga olib keluvchi yo'l infratuzilmasi. Qolaversa transport xizmatini ham o'ylash kerak. Bir so'z bilan aytganda har bir hudud iqtisodiyotga manfaat keltirish kerak dedi prezidentimiz. Shuncha joylik yuqori texnologiya xizmat ko'rsatadigan ziyorat va turizmga rivojlangan markaz qurilyapti Samarqand. Yangi shahar, yangi Samarqand. O'zimizni faqat aholimizga xizmat qilish uchun chet eldan reytiloshlar olib keldik. Odamlar 12 oy dam olayotgan chora tadbirlar. Mana 1 yilda 300 ming chet el turistlari faqat Samarqand shahriga ko'paydi. Lekin biz buni 10 millionga chiqarmoqchimiz. Rejamiz katta. Samarqand tarixida undaqa bo'lmagan hech qachon. Yana bir yo'nalish bo'yicha muhtaram yurtboshimizga topshirib berdilarki, bu yerda shu bolalar uchun mo'ljallangan dam olish oromgohlarini yaratish bo'yicha, ya'ni bolajonlarimiz ham kelib bu yerda dam olib ketadigan barcha imkoniyatlar yaratiladi. Bu ikkala konsepsiyasi juda chuqur o'ylangan, kerakli transport infrastruktura logistikasi bilan bog'lanib va infrastruktura nuqtai nazaridan ham, ya'ni suv ta'minoti, gaz, elektr ta'minotlari barchasi to'liq ta'minlanib beriladi. Muhtaram yurtboshimiz aholiga qulaylik yaratish nuqtai nazaridan, ya'ni ko'p aholi yashovchi mavzelardan transport logistikasini yechimi sifatida Samarqandda yengil metro qurish topshiruvini ham berdilar. Ushbu loyihalarni amalga oshirish natijasida Samarqand viloyatini va Samarqand shahrini eng asosiy daromadlari manbayiga turizm sohasi aylanishi kutilmoqda va bu borada muhtaram yurtboshimiz tomonidan berilgan topshiriqlarni aniq ijrochisi muddati belgilab berildi. Ushbu amalga oshiriladigan loyihalar uzoq muddatli strategiyaga asoslanib yurtboshimiz tomonidan aniq ko'rsatmalarga ega bo'ldik. Ya'ni shu shahar chekkasidan katta turistik markazi yaratiladi. Bugun Mr. President Samarqand turistik markazini prezentatsionini yaptık. Bugun janob prezidentga Samarqand turist markazi loyihasi taqdimotini o'tkazdik. Loyiha o'zining zamonaviyligi, qulay infratuzilmaga egaligi bilan muhim ahamiyatga ega. Bu yerda yuqori darajali tadbirlarni o'tkazishga mo'ljallangan Kongress xol, shuningdek, barcha talablarga javob beradigan ko'p qavatli ikkita 5 yulduzli, ikkita 4 yulduzli hamda bir necha 3 yulduzli mehmonxonalar joylashadi. Sayyohlarning lyuks darajada dam olishlari uchun zarur bo'lgan barcha sharoit yaratiladi. Shuni qayd etishim kerakki, loyihani bunyod etish ishlari yakuniga yetgach, markaz o'z imkoniyatlari bilan ko'plab turistik inshootlar bilan raqobatlasha oladi. Güzel bir alan yaratmaya çalışacağız. Dunyoda o'z nomi bilan brend bo'lgan Samarqand. Demak, ushbu ko'hna kentga tashrif buyurayotgan sayyohlar oqimi ham shunga monand bo'lmoq lozim. Davlatimiz rahbari aynan mazkur masala yuzasidan mutasaddilarga alohida topshiriqlar berdi. Turizm sohasi rivojida muhim tarmoqlardan biri transport xizmati bo'yicha zarur ko'rsatmalar berdi. Xususan xorij davlatlaridan Samarqand shahriga to'g'ridan-to'g'ri poyezd va aviaqatnovlar sonini oshirish, jumladan ilgari surilgan Sian, Lyon, Madrid kabi shaharlar sayyohlarni to'g'ridan-to'g'ri qabul qilish taklifini ma'qulladi. Endi yaqin o'tgan vaqt mobaynida viloyatda amalga oshirilayotgan bunyodkorlik ishlari, aniqrog'i, aholi uchun barcha sharoitlarni o'zida mujassam qilgan shinam turar joy binolari, yanada aniqrog'i, shahar yonida shahar, yangi Samarqand xususida. Siz ko'rib turgan mana bu manzara Zarafshon Avenue, Samarqand tumani, Motrut qo'rg'oni, Qorasuv massivida bunyod etilmoqda. Yaqin o'tgan tarix,
ya'ni davlatimiz rahbarining 2019-yilning 11-yanvar kuni Samarqand viloyatiga tashrifi chog'ida bular qog'ozda aks etgan oddiy loyiha edi. Oradan bor yo'g'i 6 oy o'tdi. Bugun mazkur inshootlar ancha bo'y ko'rsatib qolgan. Bu yerda jami 77 ta ko'p qavatli uy-joy, ijtimoiy obyektlar, maktab va maktabgacha ta'lim muassasalari, aholi uchun maishiy va servis shoxobchalari qurilmoqda. Birgina joriy yilning o'zida 52 ta ko'p qavatli turar joy binolari quriladi. Muhimi ular hududlarimizga xos 5, 6 yoki 7 qavatdan emas, balki 16 qavatni tashkil etadi. Biz bu qurilishni Turkiyaning Agroline donishmandlik firmasi bilan hamkorlikda olib boryapmiz hozirgi kunda. 200 dan ortiq turk ishchilari ham bor. Bu qurilishimizning afzalligi zilzila bardoshligi, binolarning tez tayyor bo'lishi, tez muddatda aholiga topshirish imkoniyati mavjudligida va sifatli hozirgi zamon talablariga, barcha talablariga javob berishda desak mubolag'a bo'lmaydi. Binolarimizning eng past qavati 12 qavatdan tortib 16 qavatli binolargacha quryapmiz hozirgi kunda. 16 qavatli binolar ham Samarqandda ilk qurilyapti desam mubolag'a bo'lmaydi. Nafaqat bu yangi texnologiya asosida. Bu texnologiya ilk marta o'zimizda qo'llanilyapti. Binolarimiz balandligi bilan birgalikda o'zining zamonaviy yangicha ko'rinishi, yangicha dizayni, Samarqandimizga yangicha yondashuv desam to'g'ri bo'ladi. Har bir binoyimizda ikkitadan liftlar mavjud. Bundan tashqari tez muddatda binolarimizning barpo bo'lishi va shu aholiga topshirilishi eng katta yutug'imiz desak to'g'ri bo'ladi. Xullas, shahar tashqarisida yangi shahar va yangi zamonga mos infratuzilma vujudga kelmoqda. Davlatimiz rahbari shu yerning o'zida viloyatda ichimlik suvi va ovqat ta'minotini rivojlantirish, shuningdek, shaharni markazlashgan issiqlik energiyasi bilan ta'minlovchi qozonxonalar tarmoqlari joylashuvi rejasi bilan ham tanishdi. Prezidentimiz kommunal soha infratuzilma obyektlari loyihalari bilan tanishish asosida mutaxassis va mutasaddilarga zarur ko'rsatma hamda topshiriqlar berdi. Mamlakatimizning meva sabzavot poliz mahsulotlari mazasi, sifati va inson salomatligi uchun foydali xususiyatlari bilan alohida o'rin tutadi. Shuning uchun xorijiy o'lkalarda O'zbekistonda pishib yetilgan qishloq xo'jaligi mahsulotlariga talab kundan kunga ortib bormoqda. Binobarin meva sabzavot mahsulotlarini saqlash, qayta ishlash, ular bilan yurtimiz bozorlarini ta'minlash bilan birga eksport hajmini oshirish bugungi kunning asosiy talablaridan biri. Bu o'z o'rnida tadbirkorlar uchun imkoniyat eshiklarini yanada kengroq ochib, yangi korxonalarning barpo etilishiga zamin bo'lyapti. Samarqand tumanida joylashgan Agromir mas'uliyati cheklangan jamiyati ham aynan mana shunday korxonalardan biridir. Mazkur qo'shma korxona Latviyaning Smart Assetsia kompaniyasi bilan hamkorlikda ishga tushirilgan bo'lib, yurtimizda pishib yetilgan mevalarni qayta ishlab, ularning tabiiy sharbati va shirasi, sharbat konsentratlari, sabzavot pasta va pyuresi, meva sabzavot konservalaridan iborat 42 turdagi mahsulot ishlab chiqaradi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev ushbu korxonaga ham tashrif buyurib, meva sabzavot mahsulotlarini qayta ishlash jarayonini ko'zdan kechirdi. Davlatimiz rahbari ichki va tashqi bozorga yo'naltirilayotgan meva sabzavot mahsulotlari sifati nuqtai nazaridan eng yuqori pog'onada turishi, ularning raqobatbardoshligini yanada oshirish, bunda jahonning ilg'or texnologiyalaridan foydalanish zarurligini qayd etdi. Mazkur korxona yiliga 52 ming tonna sharbat va nektarlar, 3 ming tonna quyultirilgan meva sharbatini mamlakatimiz va dunyo bozorlariga yetkazib bermoqda. Bu yerda 4 ta lina mavjud bo'lib, 2 ta 1 litrlik, 1 ta 125 gramlik, 1 ta 200 gramlik linalar mavjud. Bular soatiga 1 litrlikdan soatiga 7-9 tonna quyiladi. 125 gramlikdan 5 tonna 6 tonna mahsulotlar quyilib ishlab chiqariladi. Mayda qadoqlangan soklar asosan bolalar uchun mo'ljallangan. Bu yerda biz o'zimiz O'zbekistonda ishlab chiqaradigan mahsulotlar, ya'ni olma sharbati, anor, behi sharbatlari ishlab chiqariladi.
Yiliga 150 milliard so'mlik ishlab chiqarish salohiyatiga ega ushbu korxonaning eksport hajmi 2.1 million dollarni tashkil etadi. 2019 yilning 1-choragining o'zida chetga eksport qilingan mahsulotlar qiymati 1.1 million dollarga yetgan. Bunda eksport qilingan mamlakatlar orasida Janubiy Koreya, Xitoy, Hindiston, Rossiya, Qozog'iston va Ozarbayjon singari davlatlar yetakchilik qilmoqda. Davlatimiz rahbari korxonaning mevani qayta ishlash hamda qadoqlash sexlaridagi ish jarayoni va tayyor mahsulot turlari bilan tanishar ekan, zamon shiddat bilan rivojlanayotgan bugungi kunda ichki va tashqi bozorda o'z o'rnini mustahkamlash, eksport geografiyasini yanada kengaytirish, eng muhimi iste'molchilar talabiga mos mahsulotlar ishlab chiqarish kerakligini ta'kidladi. Bugungi kunda korxonaga qarashli xo'jaliklar mavjud bo'lib, ularda meva sabzavotlarining istiqbolli navlari yetishtiriladi. Boshqa fermer va dehqon xo'jaliklaridan mahsulot sotib olinadigan bo'lsa, eng avvalo sifatga e'tibor qaratiladi. Har qanday mahsulotga emas, korxona talabiga, ishlab chiqariladigan konserva va sharbatlar sifatiga mos xomashyolar tanlab xarid qilinadi. Agramir ko'chma korxonasi 3 sexdan iborat. Bu tomat sexi, sharbat sexi, qadoqlash sexi, tetrapak qadoqlash sexi. Bu sex sharbat sexi. Bu sexda biz olma konsentrati, uzum konsentrat va anor konsentratlar ishlab chiqaramiz. Sharbat sexini ishlab chiqish quvvati, olma qabul qilish xususiyati bu 20-25 tonna soatidan iboratdir. Bir kunida biz 400 tonna, 500 tonna olma qabul qilishimiz mumkin. Korxonada 446 nafar xodim doimiy ish bilan ta'minlangan bo'lib, mavsumiy ishlarni ham hisobga olganda zavodda 800 kishi faoliyat yuritadi. Men bu korxonada 1 yildan beri ish faoliyatini olib bormoqdaman. Biz bu korxonada 3 smenaga bo'lingan holda tengdoshlarimiz bilan ish faoliyatini olib boramiz. Mening asosiy ish vazifam tayyor bo'lgan mahsulotlarni qadoqlash jarayonidan o'tkazish. Men oliy o'quv yurtiga o'qib, shu korxonada kelajakda yuksak kadr bo'lib yetishmoqchiman. Oliy maralarni zabt etmoqchimiz. Sharoitlar haqida gapirayotgan bo'lsak, korxonada sharoitlar issiq ovqat bor. Avtobus Pekinga oborib olib kelyapti. Oyliklarimiz yaxshi. Kasaba uyushmasi bir yilga bir marta davolish sanatoriyalariga yo'llanma berishyapti. Korxonadagi barcha uskunalar xorijning eng so'nggi rusumdagi zamonaviy texnologiyalar hisoblanib, qadoqlash sexi Shvetsariyaning Tetra Pak kompaniyasida ishlab chiqarilgan texnologiyalar bilan jihozlangan. Ishga bo'lgan alohida yondashuv natijasida korxona O'zbekiston bozorida meva sabzavot, sharbat va konservalar ishlab chiqishda yetakchi o'rin egallaydi. Meva sabzavot mahsulotlari qadoqlanib tayyor holga keltirilgandan so'ng mana bu bo'limga o'tkaziladi. Unda qator taxlangan mana bu mahsulotlar tez orada O'zbekiston va jahon bozorlari rastalaridan o'rin egallaydi. Zamon bilan hamnafas tarzda faoliyat olib borayotgan bunday korxonalar mamlakatimiz iqtisodiyotini rivojlantirish, xalqaro tovar almashinuvi va jahon eksporti bozorida uning o'rnini mustahkamlash, eng asosiysi aholini ish bilan ta'minlab, ularning turmush darajasini yaxshilash bilan ham alohida ahamiyat kasb etadi. Davlatimiz rahbari shu yerning o'zida viloyat faollari, sektorlar rahbarlari, nuroniylar, fermer va tadbirkorlar bilan uchrashdi. Prezidentimiz viloyatga tashrifidan asosiy maqsad turizm va tadbirkorlikni rivojlantirish, qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtirish va qayta ishlashni kengaytirish, shular orqali xalqimizning hayot darajasini yanada yaxshilash ekanini alohida ta'kidladi. Albatta, bu sohalarda muayyan ishlar qilinmoqda. Ularning natijasida, masalan, joriy yilning 1-yarmida Samarqandga kelgan xorijlik sayyohlar soni o'tgan yilning shu davriga nisbatan 2 barobar ko'paygan. Bunday ko'rsatkichlarni yanada yaxshilash maqsadida 9-10 iyul kunlari Samarqandda Mustaqil Davlatlar Hamdo'stligi mamlakatlarining turizm kengashi hamda 1-xalqaro turizm yarmarkasi o'tkazildi va 60 ga yaqin shartnoma tuzildi. 2019-2020 yillarda esa turizm sohasida qiymati 220 million dollar bo'lgan 164 ta loyihani amalga oshirish rejalashtirilmoqda. Davlatimiz rahbari ulkan turizm salohiyatiga ega Samarqand uchun bu yetarli emasligi, viloyatning sayyohlik imkoniyatlarini yuzaga chiqarish uchun Samarqand shahrini turistik habga aylantirish zarurligini ta'kidladi. Jahondagi globallashuv jarayoni zamonning shiddat bilan ildamlayotgani bugungi rahbarlar zimmasiga ham qator vazifalarni yuklaydi. Kechagi ish uslubi bilan bugun natijaga erishib bo'lmaydi. Endi rahbarlar yangicha fikrlab, fuqarolarning dardini tinglashi, ularning daromad manbalarini oshirishi, eksport va investitsiya hajmini yuksaltirishi, ishlab chiqarish quvvatlarini kengaytirib, yangi ish o'rinlari yaratishi talab etiladi, dedi prezidentimiz. Samarqandda sanoat, tadbirkorlik ham izchil rivojlanmoqda. 1-yarim yillikda viloyat yalpi hududiy mahsuloti 5.6%, sanoat mahsulot hajmi 9%ga o'sgan. Shu davrda qiymati 667 milliard so'm bo'lgan 275 ta korxona ishga tushirilgan. 110 million dollarlik hududiy eksport ta'minlanib, prognoz bajarilgan. Uchrashuvda qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtirish va ularni qayta
qayta ishlab, bozorbob tovarlar tayyorlash masalasiga ham alohida e'tibor qaratildi. Joriy yilda 104 ming gektar maydonga g'alla ekilib, o'tgan yilga nisbatan 10 sentnerga ko'p boshoqli don yetishtirildi. Hozirda 75.6 ming gektar maydonda g'o'za parvarishlanyapti. Paxta maydonlari to'liq 8 ta paxta to'qimachilik klasteriga biriktirib berilgan. Davlatimiz rahbari paxta hosildorligini oshirish masalasiga e'tibor qaratar ekan, viloyatda bu borada mavjud imkoniyatlardan to'liq foydalanilmayotganini qayd etdi. Hosil qo'shish bo'yicha tavsiyalar berdi. Bo'sh turgan binolardan unumli foydalanish, lalmi yerlarni o'zlashtirish, har bir hududning iqlimiga mos bo'lgan qishloq xo'jaligi ekinlarini ekish bo'yicha ham mutasaddilarga kerakli topshiriqlar berdi. Birgina Urgut tumanining o'zida 5000 gektar maydonga uzumzor barpo etiladigan bo'ldi. Prezidentimiz Urgut, Kattaqo'rg'on tumanlari hamda Kattaqo'rg'on, Samarqand shahri sektor rahbarlari bilan suhbatlashib, har bir hudud iqtisodiyotini alohida muhokama qildi. Ularning takliflarini inobatga olgan holda qilinishi kerak bo'lgan vazifalarni belgilab berdi. Bugun mana hamma soha bo'yicha yo'nalish, nimaga keldim? Ichim achiydi Samarqandda. Vaqt shiddat bilan o'tyapti, tez o'tib ketyapti. G'alla paxta u zamon o'tib bo'ldi, plan bajarib o'tirayotgan. Manfaat ishlaydi. Mana aytgan 3 ta yo'nalishda agar qilmasak, ertaga odamlar bizdan rozi bo'lmaydi, ishchi joy tashkil bo'lmaydi. O'sha kichik va o'rta biznesni rivojlantirmasak, sanoat bilan shug'ullanmas ekan biz, turizm bilan va meva sabzavotni qayta ishlab chiqarsak, Samarqandda eng katta yo'li ertangi kuni shu. Xalqni oldida hammamiz qarzdorimiz. Samarqand xalqi hozirgi sharoitdan 2 karra yaxshi yashashga haqqi bor. Ammo uchun biz mas'ul va javobgar. Odamlarimizni o'zi ham shunga ishonib, davlat xodimlari bilan birga befarq bo'lmasdan natijaga ishlashimiz kerak. Ana shunda natija bo'ladi. Jonajon vatanimizni ertangi kunini men juda yaxshi tasavvur qilaman. Ilohim ana shu kunlarga hammamizni sog' omon yetkazish va ularni roziligini ko'rish hammamizga nasib etsin. Sog' bo'linglar. Shuning bilan prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevning Samarqand viloyatiga tashrifi yakuniga yetdi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev shu kunning o'zida Samarqand shahridan Toshkentga qaytib keldi.